Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz va Mashinq Plus kanalimiz obunachilari, sizlar bilan Ustozbek. Navbatdagi qo'y jo'natilgan mashinkamiz Mini Pro'imiz Samarqandga yo'l olyapti. Hozir komplektda nima-nima bor va egasiga qanday ishlatish kerakligini batafsil ma'lumot beraman. Kel, mana ko'rsatamiz. Bu yerda komplektda mana dokumentda yozib berdik. Bu narxi 4,600,000 chiqib ketyapti mana Samarqandga yo'l olyapti. Endi dokument, apparat, mashinka ustozbek ko'rib chiqqan o'sha SSR mahaldagi mashinkalar, legendarli yaxshi mashinkalar. Bu yerda komplektda yana mana ikkita zapas pichog'i, nabor pulichi, mana mashinkani bo'shatib o'tirgan. Endi hozir yoqib sizlarga ko'rsataman, egasiga qanday ishlatish kerakligini batafsil ma'lumot beramiz. 220 ga ulimiz. Mashinkani kamini yechamiz. Bu yerda mana shteker bor, shtekerda qalin tomoni bor, kichkina tomoni, qalin tomonini olib kelib apparatga shunday tartib solamiz. Ne hisobdir, o'nga buraymi tushdi. Olmoqchi bo'lsak, tortib turib, kenorgan chapga buraymi chiqardi. Tushdi o'nga buradi. Endi mashinkani do'stlar, ligirovkasi bor mana. Umidjon aka o'ziga tushuntiraman. Ligirovkani ko'p bo'shatib yurg'izib bo'lmaydi. Ko'p bo'shatsangiz o'q chiqib ketib qoladi, qizil svet yonib qoladi. O'rtam yonib turib, kallasini pastga qilinadi. Yoqilgandan keyin ana o'rta tomonga qilib turib yurg'iziladi. Yurgandan keyin ligrovka ana ozgina qisib qo'yamiz ana. Mana ozgina ovoz o'zgaradi. Ko'p bo'shatib yubormang, bo'shatib o'qib ketib qoladi. Mashina tarzi qo'ydi yotqizib, olinaverar, shashilinmaydi. Ligrovkani hech qachon qattiq qismanglar, o'rta tomonga yurg'izatib, mana o'rta tomonga qilib turib yurg'iziladi. Yurgandan keyin ligrovkani qisib qo'yiladi yaqinroq. Mana yurgandan keyin ligrovkani qisib qo'yamiz, zinda olaveradi. Yog'da quyib ishlatiladi. Mashinkani yog'siz ishlatilmaydi. Yog'siz ishlatsangiz, mashinka bir-biriga ishqalanib, karet bo'lib o'tmas o'tib qoladi va junda olmay qo'yiladi. Shu narsalarga e'tibor bersangiz, junda olganingizdan keyin obligatorni yog' surkunidan joylari bor. Mashinkani ushlaysiz, mana bu yerga mana bo'shatib turib, esdan chiqmasin har doim ishlatib bo'lganingizdan keyin. Mana bu yerga va mana uchashkan chiqartirib orqasiga ham solidor surkalanadi. Bo'lmasa mashinka yigiladi. Keyin yana surkalanadigan joyi bor. Solidorni olib turib, mana bu yer ham ishqalanadigan joyi bo'ladi. Shu yerga solidorni olib ichkariga solidor solib qo'yamiz o'sha yerga. O'zi ichkaridan yeb oladi. Bir haftada bir marta mana bu yerga ham solidor bo'shatib, solidor solib qo'yiladi. Bu ham bo'shaydi, chiqadi. Solidor shekkan solib qo'yiladi. Shu narsalarga e'tibor beriladi. Endi blok pitanani o'ziga yarasha zashitalari bor, ya'ni himoya tizimlari bor. Masalan, bilmasdan o'qni chiqarib yuborsangiz, qizil svet yonib qoladi yoki kabel mablu uzilsa ham svet yonib qoladi. Bu qizil svetni nimadan darak beradi? Ya'ni avariya degani, yoki bilmasdan shu o'q chiqib ketib qoladi, kabel uzilib qolsa, o'zi avtomatik o'chirib qo'yadi, mana qizil svet yonib qoladi. E'tibor beramiz, ana ko'p tomonda kontrolnisi bor, mana shu kattaga tushadi. Shunga solib turib, burasiz, oldi o'qi, mana bunday bo'lib yengil borib kelish kerak mana. Mana. Yengil borib kelyap, mana shunday holatda. Mana. Yengil borib kelyap, demak, yaxshi, yoqsiz, mana yuraveradi. Yurgandan keyin obligatorlar qisib qo'yiladi bunday qilib. Ishlash vaqtida ligrovkaga e'tibor berib turasiz. Ko'pchilik vibratsiyada bu ligrovka bo'shab ketib qolsa, o'qi chiqib ketib qoladi. Mashinaga xuddi anu skorga o'xshab e'tibor berib, bura-burab qarab turiladi shu ligrovkasiga. Shu demak, batafsil ma'lumotlar berdim. Buni o'qi chiqib ketib qolsa, razborkasi, ya'ni qanday yig'ib chachishdi, mashinka uz kanalimizda bor, ya'ni mashinka uz kanalimizda bo'lsangiz, mashinkani qanday yig'iladi, qanday razborka qilinadi, qanday solidor, qanday pichoq almashtiriladi, hamma ma'lumotlar Telegram kanalimiz Mashinka uzda bor, o'tib ko'rsangiz o'sha yerda batafsil ma'lumotlar berib qo'yganmiz. Demak, barchasi tushunarli. Sizlar bilan Ustozbek bo'ldi.